Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari. Quyidagi savolga javob bermoqchiman. Zebinso opa, assalomu alaykum. Ushbu kanalni ochganingizdan juda ham mamnunman. Savolim shundan iborat. Men juda ham erchanman. Ichimdagini aytishga nima qilayotganimni aytishga tortiraman. Shundan o'zgarishga yordam bering. Javob uchun rahmat. Har safar uyat bu qaror qabul qila olmaslik. Har safar uyalish eplolmayman degan narsani ichga yutish. Har safar uyalaman deganda inson qila olmayman degan bo'ladi. Haqiqiy uyat degani kechirasiz u kirin kiyimsiz yalang'och yurganda. Endi shunaqa vaziyatlarda endi haqiqiy uyat. Undan qolgan boshqa joylari uyalaman deyish mana men sizga aytgan narsalarda. Ya'ni qaror chiqara olmaslik, nima deyishni bilmaslik, o'zini gapirishda noqulay sezish, noo'rin gapirib qo'yaman deb qo'rqish, boshqalardan o'zini past bilish, boshqalarda ovoz yaxshi, meniki yomon, men tushuntirib gapira olmayman. Meni eshitamikin? Meni eshitib sundan kulmasmikin? Mana hammasi ishonchsizlikdan paydo bo'ladi. Nima qilish kerak? Har safar yengilganingizda, uyaldim deb o'zingizni orqaga tortganingizda o'zingizga savol bering. Nima qipti deng? Nima qipti? Xo'p, gapirdingiz, uyaldingiz, nima qipti? Gapirdingiz, noto'g'ri aytib qo'ydim deb o'yladingiz, nima qipti? Nima bo'pti? Shunga nima bo'ldi? Nima bo'ldi? O'rtoqlaringiz kulvar, nima bo'ldi? Tushunyapsizmi? Nimaga kuchli odamlar gapiraveradi? Noto'g'ri gap gapirsa ham gapiradi. Nimaga? O'ziga ishonadi. Noto'g'ri bo'lsa boshqalar to'g'irlaydi, kulvorsa to'g'riladilaring man deydi. Hazilga oladi, chiqib ketadi. Tushunyapsizmi? Endi introvert degan odamlar turi bor. Introvertlar o'zi bilan o'zi gaplashishni. Birovlarga ko'p gapirmaslikni yaxshi ko'radi. Bir o'zi o'tiradi. Ko'pga qo'shilishni yaxshi ko'rmaydi. O'rtoqlari kam, o'zi bilan o'zi o'rtoq. Men shunaqa insonmisiz yo'qmi bilmadim. Agar shunaqa introvert bo'ladigan bo'lsangiz, o'zingizni ko'p ayblamang. Har xil odam bor. Odamovi odamlar ham bor. Odamovi odamlar yomon degani emas. Ammo o'sha repetitsiya qilaversangiz odamlarga qo'shilib ketasiz.